To'rt burchak dunyoning to'rt tomonida chumolilar yashar nolib alardek. Jim qarab turibmiz dunyo yonida og'ziga mum solgan tolibalardek. Yana kim bir mullo, yana kim qori, yana kim o'yinga kelibdi rahmat. Osing qani o'sha mashrabning dori, cho'lponni chopgandek choping marhamat. Mana qator boshlar bu holdan mastmiz. Biz axir cho'qqiga qiluvdik ixlos. Biz axir oxirgi avlod emasmiz. Biz faqat oxirgi umidmiz xolos. Tur do'stim, oxirgi nafasgacha tur. Yashamaslik kerak sham soyasida. Yur do'stim, vatanni qutqargani yur. Yur do'stim, vatanning himoyasiga. Bunchalar beshafqat bo'lmasa, jon, tan buncha oro istar, buncha zeb, zinat qayerlarda yig'lab yuribdi vatan. Bir hol so'ramabmiz, yaxshimisan deb. Yana sham oldida hammamiz barbod. Parvona aylagan birgina iloh. Hazrati ilmga ko'z tutgan avlod, Xizrni qidirgan suruvmiz illo.